Bu brigadamiz Samarqandda 12 ga 4 do'kon terib kelyapti. Narigi brigada Baxmalga 7 ga 4 do'kon olib ketyapti. Xudo xohlasa. Ha, do'stim? Yaxshisiz? Yaxshi. Nima gap? Ketyapmiz Jizzaxga, Baxmalga. Baxmalga ketdi, yana bitta video qilaylik. Qayerga? Yo, Baxmal. Jizzax, Baxmalga. Assalomu alaykum. 7 ga 4 ha? Mana, hurmatli tadbirkorlar, 7 ga 4 ikki qavat утепление li universal do'konimiz nasib bo'lsa, mana Jizzax Baxmalga ortildi, уже yo'lga chiqyapti. Xudo xohlasa. Buni ham xudo xohlasa 2 kunda, 2-3 kunda xudo xohlasa videosini olamiz. Nasib bo'lsa, shu gruppalarga tarqatamiz.